qo'ymaroq bebi xonimlar bilan kelyapmiz. Yaxshi bir sanatoriyalarga ham yordam beramiz yoki bo'lsa shu yerda shifoxonalarda ham. Xafa bo'lmang. Endi biz o'zimiz tomondan, o'zimiz mana viloyatdan Andijondan keldik. Imkoniyatlardan foydalanib sizga yordam beramiz. Lekin hozir bulardan so'rayotgan narsangizga kiritib bo'lmaydi. Men sizga nima zarurligini eshitib oldim, ko'rib oldim. Bularga yordam beramiz.